Biza Brusini qurolini topdik, do'stlar. Git Turganovning двойка larini ham topdik. Hamma kinolarimda, почти 50% kinosida shunday двойка kiyib chiqadi Bruce Lee. To'g'ridan to'g'ri Turkiyadan заказ bilan oldirtirdik sizlar uchun, sportsmen ballar uchun. Ko'rib turganingizdek, 4 xil цвет da kelgan. Молочный цвет i, yashil цвет i, темный синий цвет i, keyin ochiq синий цвет i. Двойка mizni menga eng yoqqan tarafi, ko'rib turganingizdek, bo'yinlari bekli bo'ladi. Sovuqda ham bo'yningizni beklab turadi, ham рост lari uzun bo'ladi. Xohlasangizlar sportda, xohlasangizlar kundalikka, xohlasangizlar ibodatlarga, ya'ni namozlarga kiysangiz удобный bo'lib turadi. Yumshoqligi zo'r, Turkiya mahsuloti bo'ladi, eng originali bo'ladi, do'stlar. Цвет larni ko'rib tursa, xohlagan цвет ingizdan, xudo xohlasa, M dan 3 XL размер lari bor. Bularni baholarini bilishni istasangizlar, to'liq videoni ko'raman desangizlar, kommentariya plyus qoldirsangizlar, baholari bilan to'liq ishlangan videoni man sizlarga tashlab qo'yaman. To'liq videoda sizlar Yigit Turganovning Adidas кроссовка lar, keyin двойка larni to'liq videolarini ko'rasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Bruce Lee'ni quroliga keladigan bo'lsak, Bruce Lee'ni o'zi bizlarga подарка etgan, do'stlar. Kral Brand uchun hamma vaqt izlanishda, sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Bu videoni Bruce Lee'ni muxlislarini tashlab qo'yish yoddan chiqmasin.